Hurmatli tomoshabinlar, bugun o'zimizni qishloq sharoitida kerak bo'ladigan narsa sizlarga chakkini yog'ini ajratib beradigan mahsulotimiz. Kimlarga onaxonlar kerak bo'lsa, ekranga nomerlarni telefon qilasiz. Ushbu qishloqda qamay. Aka, narx qancha edi aka? 650 000. Kelishib berasiz? Ha, kelishib beramiz. Kelasiz, men telefonda YouTube kanalda ko'rdim, sizning YouTube kanalingiz. Desangiz, ushbu qishloqda tomoshabinlar, onajonlarimiz kerak bo'ladigan narsa 600 ming so'mdan aka sotayapti ekan. Xo'p, bu aka chakkini yog'ini ajratib beradigan narsa, shundaymi? Kim qiladi? Kimi? Qorim. Qorim qiladigan narsa. Oldin ruchnaydan ko'ra endi bu elektronika. Ishlaydi bu, ikkalasiyami? Ishlaydi, javob beradigan narsa. Ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanasiz, akamiz o'zi ko'taradi. Bizlar ushbu qishloqdamiz. Salomat bo'ling. Bemalol kelishingiz mumkin. Aka, shezomat aka. Hurmatli mashinalar, ishlaydigan holatda bemalol olishingiz mumkin. Ishlaydi, javob beradi akamiz. Hurmatli mashinalar, ishlaydi, ekranda raqamlarga bemalol bog'lanmas, akamiz sotayapti ekan. Ushbu qishloqdamiz, bemalol kelishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Ekrandagi raqamlarga telefon.